Assalomu alaykum, yurtdoshlar, bizani kuzatib borayotganlar. Bugun biz sizlar uchun ajoyib poyabzal qo'yish uchun hamda javonlar tayyorlaganmiz. Ko'rib, baho berib qo'yasizlar. Sifatlari judayam zo'r, judayam bejirim. Bunimizda materiallarga keladigan bo'lsak, materiallar to'liq MDFdan. Размер lari eniga 70, balandligi 105 santimetrda. Yuqori qismiga g'aladonli, juda ajoyib Beshariq mebel brendi tushirilgan. Ostki qismiga to'rt etajli taklashdan stellajlar bor. Ochilib yopilishlar judayam yengil. Xo'sh, bunimiz, xudo xohlasa, uzoq yillar xizmat qilib beradi. Sifatlari judayam zo'r, materiallar MDFdan. Judayam chiroyli, bejirim ishlarimizdan biri. Kimga shunaqangi mebellar kerak bo'lsa, quyidagi raqamga qo'ng'iroq qilib, qo'shimcha ma'lumotlar olsangiz bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lib, layk tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Hammaga rahmat.